ham mana shu kompaniyaga kirishga taklif qilaman. Chunki biz ayollar hammamiz qizimiz bor, kelinimiz bor. Mana tillaga o'chmiz baribir. Ana shularni hisobga olib, haligi sovg'a sifatida berish uchun darrov yugurib borib 5 millionga baribir olinadi. Undan ko'ra, to'g'rimi? Shu Hamkor Plusga hammamiz hamkorlik qilsak, qolgan pullarimiz yonimizga qoladi, oyliklarni olamiz, tillalarini olamiz, Xudo xohlasa, umralarga borish sizlarga ham hammalariga Xudo xohlasa nasib qiladi. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. Rahmat. Xudo xohlasa Xonoboddan ko'pgina Xonobod emas, Qo'rg'ontepa, Namangan, boshqa joylardan ham hamkorlarni baribir qilamiz, ilojimiz yo'q. Xudo xohlasa ishlasa bo'ladigan kompaniyaga mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Shuning uchun faqat nafaqatgina davlatga emas, demak o'zimiz uchun ham mana shu kompaniyada hamkor bo'lib ishlaymiz.